Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Sardor Rus kanalidan men Islom Sardor. Bugun hurmatli tomoshabinlar 20-mart, ertaga mana Navroz oyi yosharish deyiladi-ku 21-mart. Navroz ayyom bilan tabriklayman barchalaringni va mana qurilish qilay turganlar va yozda mana salqinlarda dam olmoqchi bo'lganlarga mana shunday mana hop soyabon nima deydi kachelya hamda mana suvrilar kerak bo'ladigan bo'lsa ekrandagi nomerlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Voy takimlar hozir bu yerda Qashqadaryo, Samarqand, Buxoro va boshqa joyga ketay turganlarni tayyorlarida sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Oldindan bayram bilan tabriklab qo'yganim sababi endi ertaga video chiqara olmasligim mumkin, shuning uchun bugun sizlarni tabriklab qo'yapmiz. Narx-navolar bilan tanishasizlar, yangiliklarni ko'rasizlar. Yaroslavskiy hamda boshqalaridan chiroylilarini ko'rishlaring mumkin bo'ladi. Albatta kanalimizda mehmonlar podpisasi knopkasini bosib qo'ying va like bosishni hech qachon unutmang. Do'stlaringizga ulashing hamda mana darvozani olmoqchi bo'lganlarga Namangan shahridan zakazni sexdan so'mka qilyapmiz. Bemalol qo'ng'iroq qilib zakaz berib olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, bu yog'iga mana Voyt akamizlar bilan chiroyli bo'lib 20-yildan ishladik. Mana 21 ham xudo xolisi chiroyli bo'lib ishlaymiz va sizlarga mana shunaqangi kerakli narsalar chiqarib borishda davom etamiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Meni ko'rinmaydigan do'stlarim, bahor ayyomi, Navruz olam, yosharish. Joningiz sog'mi, ishlar bilan charchamay turibsizlarmi? Mana yangi yana reklamamiz. Men mikrofon oldida. Ha, Abdulvohid. Yo'q, kayfiyatga aloqaga. Albatta, albatta. Samarqandga chiqib ketayotgan darvozamiz. Shahardagidek maqtash shart emas. Gapirish hojati yo'q. O'zimiz mana Yaroslavskiy kraskaga o'z talab boshlandi. Ikki safardan reklama chiqazyapman. Mana o'sha Yaroslavskiy kraska 6 ga 4 vibra o'sha kraskasi Yaroslavskiy bo'lganini hisobiga o'zi Devo kraskamiz 470 ming so'm. Narx ko'tarilganmiz. Kraskani hisobiga 490 ming so'm. Mana Al-Buxoriy mahallaga. Bu darvoza qayerga? Al-Buxoriyga. Al-Buxoriy, ha. Bu darvoza mana tevagacha ochiladigan jarayon. Mana turgan narsa ham ochiladi mana o'rtada. Ha, gul sifatida qilingan, ha. Yorilgan joy, ha, ochiladi ikki tomonga. Bo'ldi. Galetkas chapda bo'lgan. Nechinchi razmeri bu? Bu ini 320 ga. Ini 320 va 330. 320 ga 330 tevagacha ochiladi. Isuzu hamma narsani sig'averadi. Zilpillaku albatta. Buxoroga. Buxoroy Sharif 2 qavatli. Orasi 2 qavatli shumkali mana. Mana. Umuman ovoz, povoz hech nima yo'q. Oldi ko'rinish nima bo'lsa, orqa ham tipa o'sha. Hech qanaqa o'zgarish yo'q. 2 qavatli, orasi 2 qavatli shumka. Vibrali. Vibra, orqa ham shu, oldi ham shu. Bu darvoza tashqariga ochiladi. Mana. Keseksi 2 yon tak shivellar. O'sha o'nli shivellarimiz mana bezunob bo'lgan mustahkam bo'lishligi uchun. Darvozani o'sha eng oliy maqomdagisi 1 kvadrat metri 720 ming so'mdan borib o'rnaydi. Mana so'z isboti. Mana oldi ko'rinish. Mana o'sha orqa ko'rinish. Orqa oldi bir xil deganimmi? Mana shumka. Shumka. Orasi 2 kilovatli shumka. Nimaki mana hamma narsa mana. Ishlash kerak bo'lgan qalin materiallar. Hamma narsa joy-joyida. 1 kvadrat metri 720 ming so'mdan borib o'rnaydi. Aytilgan joyga. Bu hozir Buxoroga chiqib ketayotgan jarayon. Bundan keyingi mana gruntov. Gruntovchilik jarayoni. Ha. Bu gruntovchilik mana libo darvozaga tagi gruntovka sochamiz deb aytaman reklama jarayonida. Mana mana shu gruntovka. Ko'rsatib ham qo'yaylik deb mana klientlarga nima qildi. Bu darvoza ham Samarqandni shahar o'ziga o'rnaydi. Registon maydondan ozgina chiqaroqqa. Bitta zapchast burish ko'kamiz o'ylarga. Bu darvoza ham o'sha 470 ming so'mga jarayon. Kraskaga nimasi nimaga unaqa? U joylar o'sha arka simon ekan, shuning uchun arkali qilingan. Tushunarli. Shuning uchun bir so'radim. Hop, hamma narsasi o'sha materiallar buni o'sha qalinda bo'lgan. Mana ramkalar 8 ga 4, kesaklar buni shivellar. Bu 470 ming so'm. Nima uchun? Kraska urmaganim uchun. Gruntovka degani darvozani 80% tayyor bo'ldi degani o'zi. Hech qanaqa nima yo'q. Hamma darvozaga mashindoq qilib gruntovkani sochamiz, ana undagi kraska sochiladi. Mana bexijolat. Mana shu holatda kraska sepiladi. Kraska sochiladi. Qarshiga chiqib ketayotgan darvozamiz. Qarshi. Qarshi, mana qarshiliklar. O'tgan safar hali g'uzorga,
25 in savxozi bor. O'zbekiston bo'ylab chiqyapmiz. Mana qarshiga chiqayotgan darvoza. Mana. Darvozamiz listlar o'sha 1-3, qovurg'alar 6-4, kesaklar 8-8. Moshina kirgan izilmasligi uchun tagi shivellar. Devo kraska, oldi sochilgan nima bo'lsa orqa ham shu. 470 ming so'mdan. Böyle kraska yer afsa boshqa emas. 470 ming so'm. Bez vibra bo'lsa qancha bo'lyapti-yu? Narigi holatiga qancha bo'lyapti? Bez vibra bo'lsa 450 ming so'm, vibrali bo'lsa 470 ming so'm. Agar shuni o'rniga anjon chaspa qo'yiladigan 490 ming so'm. Narxlar o'sha oldingidan. O'shanday. Mana o'sha ki bu girdi ham deyiladigan bo'lsa, girdi ham kvadrat summada hisoblanadi. Odatdagida albatta. Mana girdi ham qo'yib ketilyapti, kvadrat summada hisoblanyapti. Albatta. Hozir bu yoqda mana hozir 4 xili. Mana hammasi Samarqand, Buxoro, mana shunday chiqib ketilgan Qashqadaryoga chiqayotgan darvozalar. Narxlarni ko'rsatamiz. Mana. Mana endi bu yoqda ham bor. Hozir bu yoqdagilarni ko'rsatib o'tamiz. Endi ko'pchilikka yoqadigan rang koreshnevi. Koreshnevi. Bu ham qarshiga. Qarshi 2 qavatli. Bu darvozadan 2ta 3ga 3.35, 3.5ga 3.35. Buni yonida hozir girdilari bor. Addeni. Yo'q, uni o'rnatilmadi. Hozir qonot o'zini ko'rsatyapmiz. Mana buni yana bitta darvozasi bor. Bittasi 2 qavatli, orasi 2 qavatli bo'lgan, bittasi 1 qavatli bo'lgan. Ko'rinish fasad bir xil. Mana mana girdilari bilan TV'si xoshiyasi bor. Addeni taxi 70 santimetrli. Qarshiga chiqayotgan. Buni yana bitta o'tdi ishli kurtoyishidan ko'rsatgandim, undan ham bor. 720 ming so'mlik jarayon. Bu stiklovati bo'lgan. Stiklovati shumkali bo'lgani uchun. Taxiyada mana yonidagi girdilar bir qavatli bo'lgan, ular 470 ming so'mda hisoblayman. Samarqand Taylor rayoni. Bu juda ham katta ekan, buni 5 metrdan, ha, 5 metrdan oshiq. Nechiga necha? 520 ga 4 metr 4 nichi ham bo'lganda bu. Nimalar bilan? Taylor rayoniga. Hakamlar o'zlari xodimlar. O'sha o'rnat berilgan joydan ko'rib zakaz berganlar. O'sha mana girdilar bilan hisoblanadi 5.20. 1 kvadrat metri 470 ming so'mni jarayon. Ana o'sha listlar 1-3, qovurg'alar 6-4, kesaklar 8-8, tagi shivellar mana. Girdi. Darvoza mana bu addenni moshna kirganda ochiladi. Mana buni ham tevalar bilan yopib, qak bir xil sifat qilib ber deganlar, o'shani qilib berilgan. Ha. Mana darvoza. Mana shunday teng qilib yopilibdi-mi? Samarqand Taylor rayoni. Ammo juda chiroyli chiqdi. Nihoyatda chiroyli, ranglari ham, o'zi ham. Endi menga mana o'sha ko'proq. Yangilik. Mana yangilik. Gullari sal haliga o'ziga kraskalari ham, bu ham qarshiga. Mana Navruzgacha chiqazoramiz deganda, kishiga mashq kishiga yolg'onchi bo'ldi, uspet qilmadi. Shafyori hisobiga. Nasib qilsa ertaga chiqadi. Gapimiz gap, agar chiqib o'nnab qolsa, o'nnab qoldi bo'lmasa 1 kun yarim kun zadeshka bo'ldi. Darvozamiz mana. Eni 3.90 girdisi bilan. Balandligi 3.35. TV'gacha ochiladigan. Kvadrat o'sha 470 ming jarayon. Chiroyli chiqibdi mana shular. Zo'r narsa. Hali talab, ha. O'zimiz ham xonadonlarga taklif qilib qilib berdik. Mana siz bu yoqda devorni rangiga qarab turib ozginaligini berasiz-da? Albatta, xonadonga yarashadigani, ham u xonadonga yarashadi, ham reklama bo'ladi. Hamma narsasiga e'tibor beriladi borgandagi. O'lchov bo'lish shu tomoni bilan foyda. Endi chetda yurgan insonlar ham o'shani qarab nima qilishadi? Bu ruchna robot. Ruchna robot, o'sha 1.8 list, 2 qavatli jarayon. Ramkalar 8ga 4, ichi 6ga 4. Şu 1.8 liste bo'lgan. 1 kvadrat metr 800 ming so'mdan bo'ladi. Agar 1 qavatli bo'ladigan bo'lsa 700 ming so'mdan bor bunday. Mana o'sha shumkala qilib qilinglar buni. Mana mashi jarayoni bo'rtib chiqqan joyda 2 qavat bo'ladi xolos. Mana bilib olinglar klientlar. 1 qavatli bo'lsa ko'rinish fasad bir xil bo'ladi. Mana orqasi o'sha bo'rtib chiqqan joyda ochiq turgan bo'ladi. Shulis bilan farq qiladi xolos. Tekis. 800 ming so'm, 700 ming so'm. 100 ming so'm razinsa qiladi. Hozir ishlash jarayonlarini ko'rsatib o'tib ketamiz. Suvardan mana boshlangan jarayonlar. Mana so'z isbot, hali stiklovati, stiklovati deyiladi. Mana stiklovati so'lib, mana shumka qilinadigan jarayon. Jarayonda. Jarayonda. Mana o'shaligi force qilib kesilgan. Kesaklar, shivellar, mana o'sha orasiga stiklovati, shumka mana. Mana bo'layotgan jarayon, mana qadab turilgani mana. Boyaga haliga ko'rsatib berdim-u u yerda 2 qavatli edi. Mana darvozalar, mana. Yonida girdisi.
tahiyesi, yolgun tahiyesi, kanat uzu. Mana kesek şivelleri bo'lgan. Mana. Yani bunu yani bittesi var. Bo'layotgan jarayon. Mana bular mana garajga bo'layotgan jarayon. O'sha darvozalardan podbor qilib garajga qilib beriladi. Bular bir qavatli jarayon. Xuddi shuni domga ham yasab berasiz. Domga ham yasab beramiz. Mana garaj bo'ldi. Mana kichkina, 92 u ko'proq oyligi bizda endiligi voholaga chiqqanimizda o'rta eshikka molxol kiradigan addan eshiklar o'shni qiling, orqa eshikka ko'p qilib beramiz. Talab. Orqa eshiklarga borib qilinganda, agar katta doroza bilan bo'lsa, kvadratga hisoblaymiz. Agar yakka o'zi bo'ladigan bo'lsa, kvadratga hisoblamaymiz. Chunki hisobot to'g'ri kelmaydi. To'g'ri kelmay qoladi kitobga. Mana Soplab o'tib ketsangiz, sizga arzonga tushadi. O'shnaqa. O'zini addenni zakaz qiladigan bo'lsangiz, u addenni o'tadi, o'tadi unda. Ana. Agar uni ichida bo'ladigan bo'lsa, hozir mana 470 minglik bo'ladigan bo'lsa, 2 kvadrat bo'lsa 940 ming so'm muammosiz. Mana haliga haligi darvozani ikkita deb atganim, qani ikkita ko'rsatdim-ku, ikki qop. Mana o'sha yerda yana bitta kurto eshigi degani mana. Bo'layotgan jarayon. 1.20 ga 2.20. O'zlari ham ko'rarlar. O'zining sherini nimalardan qo'yib, boshqa boshqacha bo'litgan. Xudo xolagan bo'lsa, ha. Nasib bo'lsa, qachonlarga bitadi endi bu? Chiqazib yuboramiz, ozgina kunda. Endi hozir Navruz bayramiga sehli ham dam oladi. Yo'lkamiz to'g'ri kelib qolsa, biz chiqaramiz, xolos. Samarqand, Kattaqo'rg'on. Nargis sehda buni rishotkalari bo'layotgan, panjara rishotka hamma narsa tayyor bo'layotgan. Buni yana bitta addenni bolasi bor. Ha, ikkita. Bu Amerikada ishlaydigan akamlarga qilyotganmiz. Bu safar reklamaga butgan jarayonlarni ponni tashlanadi. Yangi, ha, xudo xolagan bo'lsa, o'ziga yarasha narsa-da bu. Mana hozir o'sha 3-chi qavatini qo'yiladi, bu 3 qavatli. Shot boshqacha bo'lgan. Mana qilib, klient xohishiga qarab ko'p joylarni aytib edim-ku, o'tgan safargi joyda 15 santimetrli yopish ko'rsatgan edim. Mana. Mana bu endi 8 santimetrli joy, suv kilda qolib ketadigan joy. Faqat tashqariga ochiladiganga qilsa bo'ladi. Ichkariniki, ha, mana. Chasmani qo'yilgan. Nimaga o'sha joy yopilib ketsin deb. Mana tahiyasi mana rishotka bo'lgan mana. Mana panjara. Havo aylanib turishi uchun. Klient xohishlariga qarab qilib beraveramiz. Kraska bo'layotgan jarayonlar, ish jarayonlar. Iborat. Mana hamma narsa materialni brod diskini, daji mana kesakiga ishlatadigan shvellerlar ham bezuloq yangi narsa mana. Uzun. Behijolat. 11.70 bo'ladi har bittasi. Ha. Mana materiallar mana. Mana juqangi materiallar, mana ishlatilib turgan joylar, mana bo'layotgan jarayonlar. Mana. Katta darvozaga ham, kichkina darvozaga ham mana listlarni bez uloq qilib qo'yamiz. Masalan, kichkina ekan-ku bu deb materialdan yutay deyilmaydi mana. Hamma narsa o'ziga yarasha. Mana bu gruntovkali darvozani kesaklar. Ha, bo'yagan. Bo'yagan arkali deganimda. Ha. Mana arkalini o'zi o'sha buyog'ini ham o'xshatibsizlar arkaga. O'xshagan albatta, o'shanga podbor qilib qilingan. Mana kesaklar, shvellar bo'lgan, sal endaligi mushtli qilib qilingan. Aha. Mana shu holatda mana sizlar uchun maxsus tayyorlanyapti. Demak, tomoshabinlar, mana sizga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol zakaz qilishingiz mumkin bo'ladi. Hozir biz bitganlarni sizlarga ko'rsatdik va ish jarayonlaridan ko'rsatib o'tdik. Nimalardan foydalanishyapti va ularni hammasini ko'rsatdik. Demak, ishonchli joydan bemalol qo'ng'iroq qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, like bosmagan bo'lsangiz, bosib qo'yishni unutmang. Biz bilan bo'ling, keyingi videolarda ko'rishguncha.